Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar. Daraxt ekadigan apparat so'ragan klientlarimiz uchun keldi yangi partiyamiz. Xo'p, Bron firmasiga tegishli, modeli 7800, katta motorligidan. Xo'p, насадка lari 3 xil. Bu o'zida turgani. Xo'p, 300 lik hamda mana ikkita насадка qo'shib beriladi. 100 lik, 200 lik, 300 talik, ya'ni 3 ta насадка komplekt. 1 metrgacha kovlaydi. Xo'p, benzin расход i yarim litrgacha расход qiladi. Benzinga moy aralashtirib quyiladi. Bunda karter bo'lmaydi. Ko'rib turganlaringdek, sifatlari juda ham zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, xo'p, narxi 1 million 600 ming so'm. Soni cheklangan. Komplekt 3 ta насадка sini qo'shib beramiz mana. Manzilimiz Toshkentda Izza bozori oldida. Narxi 1 million 600 ming so'm. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.